Hurmatli azizlar, bu Doniyorbek bolamizni operatsiya qildirgandik. Bitta ko'zini birinchi qildirdik, keyingi safar ikkinchisini operatsiya qildirdik va hozir lazer qildirib, xudo xolasa butunlay ko'rmasda boshida. Butunlay ko'rmasda, xudoga shukr, hozir butunlay ko'ryapti inshaalloh. Xullas, bugun oxirgi operatsiyalarni tugatdik. Operatsiyalar muvaffaqiyatli chiqdi. Doktorlar hozir ruxsat berishdi. Bir oydan keyin ko'rikka kelasizlar deyishdi. Xudo xolasa, hammasi biz o'ylagandan ham yaxshiroq. Ayasi, juda duo qilib qo'ying homiylarimizni, mana shu nimaga xizmat qilganlarni barchalarning haqlariga. Ilohim amin. Mana shu avvalambor homiylarimizga, mana shu bolamni ko'zini operatsiyasiga yordam bergan homiylarimizga rahmat. Ilohim nimaki niyat qilgan bo'lsa, niyatlariga erishsin. Mana shunday insofli ishlarni yanada ko'proq qilib, ilohim shunaqangi bolalarga dardiga darmon bo'lishsin. Ilohim qilgan gunohlarimizni Allohimiz o'zi kechirsin. O'ylagan yaxshi niyatlariga yetkazsin. O'ylagan yaxshi niyatlariga yetkazsin. Nimaki niyat qilgan bo'lsa, o'sha niyatlariga erishsin. Aytgan sizga. Alloh akbar. Doniyorbek ham katta yigit bo'lsin iloyim. Hali narkoz ta'sirida yotibdi. Hali berib turmoqchi emasman. Mayli, sog' bo'ling. Rahmat sizga. Charchamang. Mayli, yaxshi yetib olinglar. Xo'p.